بلند میخربانه کن ایشان گنم قلقانم کن خدمایچم اوگت برگوچه اکلیکته آتم بگکم قدر بلند میخربانه کن ایشان گنم قلقانم کن خمایچم اوگت برگوچه اکلیکته آتم بگکم. Assalomu alaykum, hurmatli gazet, biz Pastaqon tumaniga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Azizjon akamni 35 yoshlar bilan tabriklaymiz. Rossiyadan ukajonlar Akbar akam, shu yerdagi ukajonlari Azizjon akam bilan birga birgalikda xizmat qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonadon va janoblar, hurmatli qadrli baland qadrdonlar, barchangizga xayrli kech va chingizni olishda bo'lgan fayzli xonadonda, fayzli dargohda ko'rib turgan bizdan xonadoningizda mehmon bo'lganimizdan g'oyatda xursandmiz. Mamnunmiz albatta, va hurmat va ehtiromli davrimizga bugungi kechamizning haqiqiy sababchisi bo'lgan Azizjon akamni davr markaziga chorlab qoladi. Bitta guldiras qarsaklar bilan birgalikda marhamat Azizjon aka. Assalomu alaykum Azizjon aka, tavallud tabriklar bo'lmasin. Tug'ilgan kunlar, ajoyib bayramlar. Bugun shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. 35 mahallani qarshi olibsiz. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Azizjon aka, nima deb o'ylaysiz? Kimni nomidan bir-biridan ajoyib sovg'a salomlarni tashrif buyurganmiz? Albatta, bitta guldiras qarsaklar bo'lsa, albatta aynan siz uchun bugun ukajonlaringiz rosa harakat qilmadiki, Rossiya diyorlaridan Akbar akamlar, shu yerdan Azizjon akamlar nomlaridan aynan siz uchun bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar. Ancha bo'ldiki joni jigarlaringiz murojaat qilmadiki, yaqinda bizlarni hayotdagi ustozimiz, yo'lboshchimiz, biz uchun juda qadrlari baland bo'lgan akajonimizni tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari xohladiki akajonimiz uzoq umr ko'rsinlar, hayotda hech qachon dard ko'rmasinlar, kasal bo'lmasinlar. Nimagaki yoshligimizdan, hattoki kichkina vaqtimizdan akam bizlarni katta qilganlar. Avvalan bor ota-onamizu, lekin akam bizlarni katta qilganlar. Biz jonimizdan ortiq yaxshi ko'rishimiz albatta yetkazib qo'ydilar. Kecha man oilasidagi mehmon ukangiz bilan gaplashsam, ertaga man Akbar aka, ertaga man nima deb qo'yasam, birinchi galda xonadonimizga tashrif buyursangiz, akamga kattadan katta rahmatlarimni yetkazib qo'ydilar. Nimagaki akamni juda yaxshi ko'raman, lekin o'zlariga hech aytolmaganmanki, aka sizni juda yaxshi ko'raman deb hech aytolmaganman. Lekin akamizdan juda minnatdormiz. Mana shu darajaga yetib kelishimizga akamiz juda ko'p hissa qo'shganlar. Kerak bo'lsa jon olib jon berganlar. Va xohladimki akamga eng chiroyli sovg'alarni olib borsangiz, eng aziz sovg'alarni olib borsangiz, nimagaki biz uchun eng aziz insonimiz edi. Azizjon akamlar ancha bo'ldiki telefon qiladilar, har kuni aka kelasizmi, o'tkazib yubormaylik, nimagaki biz uchun hurmatlari baland va juda yaxshi ko'raman akamni. Akamga sovg'alar olib kelsangiz, eng aziz sovg'alarni keltiring dedilar. Aynan siz uchun dunyodagi eng aziz va muqaddas sovg'alardan biri bo'lgan buyuk Alloh taoloning kalomlari tushirilgan, insonni iymonni yanada mustahkam qilib yanada yoritadigan, xonadonlarga fayz va barokat keltiradigan eng aziz va muqaddas kitoblarimiz, Qur'oni Karim kitoblari, joynamozlar, tasbihlar aynan siz uchun albatta guldiras qarsaklar sabab qabul qilib olasiz. Baxtimizga sog' bo'ling akam, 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 akam. Baxtimizga sog' bo'ling akam, akam, akam. Uzoq umr yosh ko'ring akam, akam, akam. Dillarni shod etgan akam, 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 akam. Azizjon aka, ajoyib bo'lgan sovg'alar sizga muborak bo'lsin. Albatta har kuningiz shunaqa xursandchilik, shodiyona bayram mehmonlar bo'lsin, yaxshi insonlar bo'lsin. Albatta hali bu hammasi emas, aynan siz uchun yana bir ajoyib bo'lgan esdalik portretlari bor ekan. Albatta olislarda joni jigaringiz Akbar aka bilan, shu yerdan Azizjon aka nomlaridan aynan siz uchun chiroyli portretlar bitta ochib beramiz. Chiroyli aynan siz uchun maxsus. Ajoyib bo'lgan sovg'alar aynan siz uchun albatta. Ajoyib bo'lgan sovg'alar bo'lsa, bugungi barcha sovg'alar
فقط گلسن کیفیت از دکوری از کوتاه شد نمایی که چه وان بچه‌ها از بگم بشم اکی جان مزگیر تو دنیا سوگان نامه بیستگم بولاده بر حرکت بسیج اونگیم خوردم مزیت داد لیکن اکی مزد خزم نزار میمزد نمایی که اکی مزد بزرگ شد چطور کردی اخشه میلش گلنا عمر مزد آخر گچه بی اخشه میلنا خیتار مزد کرد خواهند دید که خیابان تماشا کرد بزن اکی مزگی آخرین انسان کوپایسند یخشی انسان کوپایسند اکی جانلر نه حتی قدر نیت کرد اکی جانلر او چون یه لب جورات کرد اکی لات کوپایسند داد و این ازش چون آلیس نداد اکی پر که هم شویدن لازم جان که هم یه نبر اجیب بگن دل اسخار لند تیل نپوند لکی مالش شد دل اسخار بس البته اکی مزگی آخر بیاد سعی زمین تماس گرفت اگر از جان که وای دستیز با آخر بیارم آلیس دکی شویدن که اکی جانلر از دوم نداد این ازش چون بالایشتن بگیر، اون نگیر اکن. اون چه خوبیه؟ سیزار، توی بگیر اکن. های برو، این تابنا اون نگیر اکن. دوباره من از گنده، کوچکتر زفر، بیمار بودند، آلمان دم خبر. بالایشتن بگیر، اون نگیر اکن. Oyuncaklarga sizler duymagan ekan. İşongan tog'imsiz, o'zingiz g'ulurimsiz. Xalqona mehribona jigarim ekan. Kasal bo'lmaganda hech qachonsiz. Biz uchun hamisha nafron ekan. Duolarga ochib kaftlarni sizga tilab تیلا تخلنده یادت کنده سوران بخلنده بگنگی کن سبب کنلنگیز دلسن اکی جانم تفلوت ایامنگیز مبارک بلسن دیمانش در جواب باگر سردنه اکی جانم اگر نام در لکه مولیتون بلسن زیرمز با تفلوت ایامنگیز تغنگی کلر اجایب بایرمنر مبارک بلسن البته خلب خمس ایماز از جانکه سیتران جمعاس نامیدن، بزرگ کمپانی مزدامیدن. حالی بذار نور اسلام کمپانی مزدامیدن. این استشون 100 دلاری باشید مزبور. بخوان خواب آشیل دستگیز بود. نور اسلام کمپانی است که بارم عمر سفرلند شو. منشو باشید تختی بذارگیز. سعی 100 دلاری چیگر با خالی پیدا. اینجا منشو اجیو بگر سوگر. استشون البته تولد ایام در مبادی بود. مطمئن. یارم بود وقت تولد ایونا تو ولگی کلنا چه پایلم لاین کیس باری بوسه باتا کلی از جونه که من اچه بگم تورت ندارنگه که ترشت آمد من میکروفون نسیز گرفتم زمین مگر زنگیز من آنلاین تازه آلیسته گو که جونه کیس کارو بود بله خالی بسه شیوه دیگر از جونه که من گیه یعنی جونه چیگر لاین کیس بولیه با کیس دخا اکی آغاز یاشته گر بوسه با جواد لیشته دیم خبرت من مالی من چه کلارم باخت لبوسم ایران باشم دستور بوسم ایران بات دنیا ترکن چطورسم سلام بات رحمت رحمت سلامت بولی رحمت چرا تیم کشور سلامت بولی آن جون لندش تیم کشور تیم لندش مطمئن تون جون رحمت بود تو آخش نفوذی که لباس آن جون بذار رحمت رحمت جشن تیم کشور حالا بذارم ایستم بیشتر تیم کشور کی آن آنجان لباس داشت تیم کشور ایستم زمان خواهد اولم بار اسلام علیکم شکیب سیزده بدتای دوغلم خداگه من قتلشتم اوغلم از جانم اینه وقتی بسن قزم بلن بلارن حضورن کورسن اوکرارن باشگه اون اتاسن باشگه صاف سلامت یرسن رحمت شما بولید تا گوتو راست خاصی به مطالعه جامزی رحمت یاشته گلنگی از هر دایی موزگی هم همراه بولید بسند لازی جانکه شروع فیوشتر بسند میکروفان دو بیرین لازی جانکه من چرا فیوشتر لیگ بخمت اولا مولا سلام علیکم لازی جان رحمت اکا جان تابقلیم و ازگلیم کرد بختم سوی صحبونه اگه سیز بورسوز توامونسوز اگه رحمت
Rahmat bittagi olqishlar qo'ysak bo'ladi. Rahmat chiroyli turib salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli davrada davom ettiramiz. Marhamat davraga joy bo'lgan tortlarni keltiramiz. Nimagaki tug'ilgan kunda joy bo'lgan tortlar ustidagi shamlarni o'chirmasak, yaxshi tilaklar, izmiyatlar bildirmasak, nimadir kamda shu sababli aynan siz uchun maxsus tortlarimiz bor. Keling, mashab chiroqchilarni yoqib beraman. Endi yaxshi tilaklar, izmiyatlar qilib shamlarni o'chiramiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shular bilan yecha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshadigan umidda va qolgan mehmonlardan birgalikda qo'llab-quvvatlab turamiz. Rahmat. Rahmat, rahmat yana bir bor hajiy bo'lgan bayramlar, tavallud tayyorda tug'ilgan kunlar, unutilmas lahzalar muborak bo'lsa, albatta keling endi bu davramizga yana bir maxsus mehmonni taklif qilsam, olisdagi ukajoringiz, shu yerdagi ukajoringiz yana bir maxsus sovg'a tayyorlab qo'yibdiki, davramizga nihol mukofoti sovg'a qilib. Qolaversa, Navo telekanalining Zo'sa loyihasining mutlaq g'olibi, birinchi o'rin sohibi Shahzod Ishrayevdan markazga chorlab qo'ysa, chiroyli jonli tarzdagi akaxtadek qo'shiqlarni aynan siz uchun ukajonlaringizni oldidan aynan siz uchun tergaymiz. Albatta, o'ldiras qasagirda marhamat davraga Şahzadeye kadar bir kulüp var mı? Evet, evet, evet. Canlı tezdeki hoşçakalarda bir yerde dinleyelim. Bu
Thank you.
Rahmat, Zafir.